Salom meni azizlarim. Yana sizlar bilan diydorlashtirib qo'yganiga behisob shukrlar qilaman. Bugun haftalik ochirim qilamiz. Haftalik ochirimda bizni nimalar kutyapti, nimalar bo'lyapti, shular haqida ko'ramiz. Xudo xohlasa bugungi haftalik ochirimimizda biz haqimizda kartalarimiz nima deydi? Bismillahirrohmanirrohim. Menga podpiska bo'lgan, like bosganlar niyatingiz oldim, energiyangiz oldim, shifoli ochirim bo'lsin. Menga podpiska bo'lgan, like bosganlar niyatingiz oldim, energiyangiz oldim, shifoli ochirim bo'lsin. Haftalik fol bilan kelyapmiz. Xudo xohlasa haftalik folimiz bugun 4-fevral. Bismillahirrohmanirrohim. Allohim shifoli qilgin ochiramamiz. 4 5 6 7 8 9 hop 9 10-gacha bo'lar ekan bir haftalik ochirimimiz. Hop 1 2 3 4 5 6 7 hop 4 5 6 7 8 9 10-fevralgacha bizni nimalar kutyapti, nimalar bo'ladi? Hop 10-fevralgacha haftalik ochirim. Niyatinglarni oldim, energiyalarni oldim. Shifoli ochirim bo'lsin. Biz bir haftada nimalar kutyapti? Hop, tushlaringlarda ham o'zi ayon qilayotgan bo'lishi mumkin. Juda yaxshi kunlar ham Xudo xohlasa bor biz uchun. Zo'r yashayotganlar ham bor. Hop. Tushda turganlar deyapti. Hop. Bismillahirrohmanirrohim. Bugun bizni nimalar kutyapti? Bugun bizga qilingan diavollar, yangi amallar, yangi nima deb aytsam bo'ladi? Diavol kartasi tushyapti. 4-fevralga energiyasi tushganlar uchun shuni sezishingiz. Xullas sizda amal borligini va sizda magiyalarni borligini sezasiz. Shu narsaga barham beraman degan kun deb aytyapti. Bugun 4-fevralda niyati tushganlar uchun shunaqa bir diavol kartasi tushyapti. Yomon bu kartamiz. Ilohim yaxshisi qolsin, yomonini koinotga jo'nating. Albatta magiyalarda borligi, sehrlarda borligi, yomonliklar qilinayotganligi, shu narsalarda hammasi sarhisob bo'lishi, shunga ahlingiz yetishi, shu kunga kelganda shu narsalarni bilishingiz aytyapti. Meni bekorga ishim yurishmayapti, meni bekorga hayotim buzilib ketmadi, meni bekorga mana shunaqa narsalar bo'lmayapti. Men uchun kelayotgan narsalar hammasi aylanib shu o'qitilgan narsalarda borligi, men uchun shunaqa bir yomon narsalarni qilingan kuni deb shuni bilishingizni, bugunga kelganda aynan bugun shu narsalarni bilishingizni aytib ketyapti. Xo'p, va yana ertangi 5-fevral kuni bizni jinday urush janjallardan qochishlar. Mana qarang, bugungi kunni eslash, nima deydi? Siz uchun bugungi kun qanaqa bo'lishini bilyapsizmi? Ertaga albatta bu urush janjallardan qochishingiz, diqqatchiliklardan qochishingiz, Xudo xohlasa yaxshi kunlarga o'tishingiz, bu kunlardan charchaganingizni aytishingiz. Men juda charchadim, urush, janjallar, to'polonlar, aytish
tortishuvlar, shunaqa bir nima desam bo'ladi, negativ narsalardan qochishingizni va albatta Xudo xohlasa men tozalanib, yaxshilanib bir yaxshi anaqaga o'tib ketaman deb aytyapsiz. Xudo xohlasa yorug'likka chiqishingizni aytyapti. Xo'p, 6-chislaga kelganda, 6-fevralga kelganda nimalarnidir hal qiladigan ishlaringiz borligi, balkim bir hayotingizdagi ishlarni hal qilmoqchidirsiz, balkim ishda, balkim bir dokumentarniy ishlaringiz bordir, qanaqadir shu hal qiladigan sudebniy ishlaringiz bordir. Bu narsalar Xudo xohlasa judayam yaxshi yangiliklar bilan, xushxabarlar bilan kelishi, albatta bu hal qiladigan ishingiz yaxshilikka bo'lishini aytyapti. Xudo xohlasa albatta yaxshilikka bo'lsin, yaxshisini oling, yomonini koinotga qaytaring. Hal qiladigan, rishad qiladigan ishingiz borligini aytyapti. Bunda dokumentarniy ishlar bo'lishi mumkin, balkim kimlardadir bir nima desam bo'ladi, sudebniy ishlar deb aytyapti. Sud orqali hal bo'ladigan ishlar bo'lishi mumkin. Balkim bir ko'pchilikni nimasida o'rtasida hal bo'ladigan ishlar bo'lishi mumkin. Balkim bir siz uchun bir yangilik kelishi deb aytyapti. Shunaqa bir Xudo xohlasa hammasi yaxshilikka, xursandchilikka keladi deb aytyapti. 7-fevral kuni sizda ozgina bir sir turishi, sir saqlayotganingiz, albatta duolarda ijobat bo'lsin, duolarda bo'layotganingizni aytyapti. Va yana oilangizni tinchligi uchun, oilangizni nima desam bo'ladi, bir oilangiz yaxshi hayotda bo'lishi uchun, oilangiz tinch, totuv yashashlaringlar uchun va oilangizni judayam tinchlikni xohlaganingiz uchunmi bilmadim, sizda qanaqadir sirda borligini aytyapti. Albatta bu duolar bo'lishi mumkin, balkim bir ichingizda sir saqlab turgan siringiz bo'lishi mumkin, balkim bir hech kimga aytolmayotgan bir nimangiz bo'lishi mumkin. Shunaqa bir kun deb aytyapti. 7-kunga. Xo'p, 8-kunga o'tganda, 8-kunda kattaroq insonni maslahati, duosi, qanaqadir bir katta inson bilan shu katta insonni nima desam bo'ladi, nasihatlari, balkim bir duolari, bir shunaqa kun deyapti. Yo'lga chiqmoqchi bo'lganlar uchun yo'lga chiqaman, shu mana shunaqa deb maslahat qilishingiz, balkim bu yo'lga chiqishingizdan oldingi bir nasihatlar, xullas shunaqa bir yo'l tushyapti shu kunga. Xo'p, 8-chislaga yo'l tushyapti. Xo'p, 9-chislaga kelib, ba'zilarimizda tushkunlik holatlari, ozgina bir tushkunlikka tushib qolishlar, bir kutib turgan narsalarimizni balkim anaqasidir, balkim bir kimlarnidir bir shu kunga kelganda bir hayotida bir o'zgarishlarni bo'lishi, ozgina bir tushkunlik holatlarida turish deb aytyapti. Xudo xohlasa hammasi yaxshilikka bo'lsin. Xo'p, 10-chislaga kelganda, sevishganlar bir-birlari bilan ozgina bir urushib qolgani, ozgina bir-birlariga teskari qarab turgani, albatta aqlingizdagi inson sizdan ozgina xafa, sizga teskari bo'lib turibdi. Bir shunaqa kunlarni boshingizdan o'tkazishingizni aytyapti. Albatta bu vaqtinchalik bo'lishi mumkin. Xudo xohlasa albatta vaqtinchalik bo'lsin. Hushyor bo'ling, iloji boricha yaxshi ko'rgan insoningiz bilan urushmaslikka, yaxshi ko'rgan insoningiz bilan, bir sevgan insoningiz bilan tortishib qolmaslikka harakat qiling. Chunki juda xafa qilib qo'yishingiz mumkin. O'sha kunga kelganda, 10-fevralga kelganda xafa qilib qo'yishingiz mumkin deb aytyapti. Xo'p, meni podpischilarim, hammalaringizni yaxshi ko'raman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana chiroyli ochirimlarda ko'rishguncha hammalaringizni yaxshi ko'raman. Albatta tinchlikda, yaxshi kunlarda ko'rishlikni Alloh nasib ro'za aylasin.
Yakka ochirim qilmoqchi bo'lganlar albatta Telegram raqamlarimiz yoniq ishlayapti. Xudo xohlasa albatta yaxshi kunda, chiroyli kunda ko'rishamiz degan umiddaman. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hammalaringizni yaxshi ko'raman. Yaxshisini oling, yomonlarini koinotga qaytaring. Hammalaringizga yaxshi kunlar, yaxshi hayotda chiroyli anaqalarni nasib qilsin Xudoyim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.